xonadonda farzand tug'ildi. O'g'il farzand, ham bosh farzand, ham bosh nevara. Hammani ardog'ida bekamu ko'z katta bo'la boshladi. Maktabni ham a'lo baholarga tugatdi. O'qishga ham kirdi. Diplomini olgach vatan xizmatiga ketdi. Boshida xat-xabar kelib turdi. Keyin aloqa ham uzildi. Bu orada ota-ona faqat yaxshi xabar kutishib, o'g'lini kutishardi. 2 yil ham o'tdi. Kunlarning birida hech xabarsiz o'g'il ostonada turardi. Yaqinlari bilan shunchaki salomlashdi. Uning ko'zlarida mehr yo'q. Ota-onasiga talpinish umuman olganda befarq bo'lib qolgandi. Buni ona sezdi. Qancha gapni aylantirmasin, bir tuzuk gap ololmadi. Oradan bir necha kun o'tib, o'g'il qo'lida chamadonini olib ketmoqchi ekanligini, bir rus qizini sevib qolganini aytib xayrlashdi. Ona tamom bo'ldi. Uni qancha orzu havaslari bor edi. Yaxshi kelinlar olib, to'ylar qilmoqchi edi. O'g'ilchi tomdan tarasha tushgandek bunday deb turibdi. Yo'q, hech qayerga ketmaysan bolam, yo'lingdan adashma. Bizni urug'da ruslarga uylanmagan, eli yurt oldida sharmanda qilmoqchimisan? Deb yalindi, yolvardi, axiri o'g'lini yo'ldan qaytardi. Qaytardi-yu, boshida qanday kulfatlar borligini ona izor hatto xayoliga ham keltirmasdi. Aytganlariday qarindoshga uylantirib qo'yishdi. Aksiga olib kelin ham yaxshi chiqmadi. Janjalkash edi judayam. Bu hol yigitga yanada zarba bo'ldi. Uyida halovat yo'q. Eru xotin misoli it mushuk edi. Boshida qancha ajrashaman deb turib olmasin yigit, onasi yo'l bermadi. Birin ketin tur farzandli bo'ldi. Ammo kelinda o'zgarish yo'q. O'sha. Alamidan yigit xotinini kaltaklashga va ichishga ruju qo'ydi. Har kuni ahvol shu ichish, janjal, ichish, janjal. Xotin ham bolalarini olib otasinikiga ketib qoldi. Ana shunday ichib mas holda kirib kelgan yigit ota-onasini mana shunday baxtsiz bo'lganligida ularni aybladi. Og'zidan nima gap chiqayotganini o'zi ham bilmasdi. Darrov tomoshabin ham ko'paydi. Yigit o'zini bilmasdi. Ko'zlari g'azabdan yonardi. O'g'lim, bas qil. Shuncha sharmanda bo'lganing yetmaydimi? Deb gapi tugamasidan o'g'il ota tomon otildi va ura boshladi. Ota bunday bo'lishini kutmagandi. Kuni qo'shni oldida obro'sini to'kkan o'g'ildan nafratlandi. G'azabidan aqlini yo'qotgan ota, "Oq qildim seni, oq qildim. Senday o'g'lim yo'q meni," deb yubordi. Aytilgan gap, otilgan o'q. Shu kundan boshlab yigitning hayoti tamoman loyqalandi. Ishdan ketdi. Ichkilikka mukkasidan berildi. Do'stlari ham birin-ketin undan voz kecha boshladi. Misoli tirik murdaga aylandi qoldi. Xotin ham qaytmadi. 2 kichik farzandlarini olib boshqa davlat fuqarosiga turmushga chiqib ketdi. 2 katta farzandlari vaqt o'tgan sayin tog'alarini uyiga sig'madi. Haydab yuborishdi. Bobosi bilan birga yashay boshlashdi. O'g'il farzandlarini ham ko'rib o'zgarmadi o'sha ota. Otaning uyi orqasida katta ariq o'tgandi. Tongda namozga turgan ota uyi orqasida tumonat odam yig'ilganiga ko'zi tushdi. Militsiya xodimlari hayron bo'lib odamlar o'rtasidan yorib chiqdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, ariq ichida o'g'li teskari yotgancha o'lib yotardi. Har bir ota bolasi ortidan qolishini istaydi. Shum taqdir otaga shunday kunni ravo ko'rdi. O'g'ilni dafn marosimlarini o'tkazdi.
Oradan yıllar ötdi. Nevara ham ulg'aydi, o'qishlarini bitirdi. Ishlab otasini hoji ota qildi. Qo'shni qishloq qiziga ham uylandi. Chunki o'z qishlog'ida hech kim unga qiz bermadi. Otasi qanday bo'lsa, bolasi ham shu deb bir qiz berishmadi. Yo'q, u dadasiga umuman o'xshamadi. To'yida ham tabriklardi. To'yi ham o'tdi, lekin to'yida o'zi bilan birga qaytgan singlisi ko'zlarida yoshni ko'rdi. Bu yosh ham sevinch ham sog'inch yoshlari edi, chunki u onasini eslardi. Akasini to'yi onasiz o'tayotgandi. Bu bo'lgan voqea yigit baxtli singlisini turmushga berdi. Onasini topdi, qolgan ikki ukasini ham qaytardi. Do'stlar, ota qarg'ishini olmanglar. Yaxshilik uchun yaqinlaringiz bilan baham ko'ring.